Faqat endokrinologlarimiz, kosmetologlar, vrachlarimiz xafa bo'lishmaydi. Men bugun bu sirni ochiq-oydin ommaga olib chiqmoqchiman. Qirolichalar kapelnitsasi. Zolushka kapelnitsa endi Mastona vet klinikasida hech qanday sir asrorlarsiz. Qizlarjonlar, sizlar uchun bugun bitta sirni ochaman. Haqiqatdan sir. Asrlar davomida qirolichalar sir tutib kelgan. Endi har bir o'zbek ayolimiz o'ziga ruxsat berib, bu kapelnitsalarni olish mumkin. Hozir men sizlarga har bitta tarkibini, nima uchun foydalaniladi, nima uchun bu kapelnitsa qirolichalar uchun deb aytilganini sizlarga men ochiq-oydin sirlari bilan aytib beraman. Faqat endokrinologlarimiz, kosmetologlar, vrachlarimiz xafa bo'lishmaydi. Men bugun bu sirni ochiq-oydin ommaga olib chiqmoqchiman. Chunki har bir o'zbek ayoli go'zal, chiroyli, qaddi qomatli, o'ziga ishonchi bo'lishi uchun biz shu yo'lda xizmat qilamiz. Mana aynan bu sirni ochib aytishga men qaror qildim. Zolushka kapelnitsasining tarkibida 3 ta kuchli antioksidant bor. Ya'ni glutation, alfa-lipoiy kislota, tiagama, askorbinka kislota va fizrastvor. Hurmatli ayollarimiz, ushbu kapelnitsaning tarkibi har bir mijoz uchun individual